Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan har doimgidek men Sunnatbek do'stlar. Bugun biz mol narx-navosini, buqalarni, irg'ochi, qisir, ona bola sigir ovozi ham o'chmadi buni. Shu xullas shunaqangi variantlarni ko'rsatamiz do'stlar. Video boshidan birdan like bosasizlar. Qamashi Chem mol bozoridamiz. Haftani juma kuni 5-iyun sanasida syomka qilib turibmiz. Instagram formatda bu yog'i ketadi. YouTube formati uchun yana Instagramga olishga to'g'ri keladi. To'g'ri tushunasizlar. Formati sal kichkinaroq bo'ladi akalar. Like bosib, fikrlarni kommentariyada yozish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat deymiz. Biz videoni boshladik. 11 million 500 ga oldilaringizmi endi? 11,5 ga oldi. Necha oylik ekan bu? Mana olishibdi akalarimiz. Shunaqangi qisqa-qisqa videolarda Instagramga qo'yib boramiz akalar. Like bosib kuzatishda davom etinglar. Shu baqiroq buzoqchalarni bir ho'kizchalarni bir narxiga qiziqaylik, nechi pul ekan? Bular nechi pul ekan? Ovoz tinmay qoldi. Ko'ring aka o'ksalarni. Bularni 14 dan deyapmiz, kam bor. 14 milliondan kami bor. Bozor nima deyapti? 23 million qilyapti aka. 23 million ikkalasini. Ikkalasini 23 million qilyapti. Necha oylik bular? Aka, bular o'zi 4 oylik buzoqchalar. 4 oylik buzoqchalar. Necha To'rt pul qilib oylik. berasiz oxiri? Nomer yozib Oxiri. qo'ysak. Bizi ko'p. Nomermi? Nomer 99 442 Aha. 10 60. 10 olmish. 23 yarim bo'lsa? 23 yarim bo'lsa berib yuboraman deyapti. Yomon baqirar ekan. Fermaxona. Izi bor. Izi ko'p ekan. Nomer pastda bo'ladi. Va gapni gapga qo'shmas ekan haqiqatdan. Xo'p, endi mana shu kichkina emas, kattaroq variantlarini narxini so'rab o'tamiz. Aka, bular nechi pul ekan? Aka 22 dan bu 18. 22 18. Bu ham ovoz tinmas ekan. Bozor nima dedi? Aka buni 19 so'rayapti. Buni 19, Buni 16 yarimga yo'q. 16 yarim yo'q. Bo'ladigan narxi ikkalasi nechi pul berasiz? Aka 12 bo'lsa beramiz buni. 17 bo'lsa buni berar ekan. Ha? 19 yarim bo'lsa buni 19 yarim bo'lsa buni berasiz. Izi bormi bularni? beramiz. Bor, bor. Aka. Izi ko'p ekan. Shu ikkalasini nomerini qo'yib qo'yamiz. Nomer shu. Boyagi nomer Boyagi boshqa video endi bu. 99 ne? 99 442 aha 60 10. 60 10 nomerga telefon qilasizlar. Xohlasanglar shunaqa kattaroq varianti, xohlasanglar kichkinaroq variantlari. Olasizmi bunaqa? Grifo. Xohlasanglar unaqa varianti ham bor ekan. Davom etamiz akalar. Yakkasidan bu nechi pul? Aka 15 deyapman, kami bor. 15 million kami bor. Bozor nima dedi? Bozor aka 13 13 yarim so'rayapti. 13 13 yarim berilmayapti. Nechi pul bo'lsa beriladi? Aka 13 dan oshsa, 13 13 yarimdan oshsa beraman deyapti. Mana narxi qimmat, arzon kommentariyada bemalol yozishinglar mumkin. Biz davom etamiz. Xo'p, akalar, mana shuni ham bir narxini so'raylikchi, nechi pul ekan? Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Nechi pul ekan? 17 debman kam bor. 17 kami bor. Bu necha oylik? Bu 1 yasharda. Bir yashar, ha? Hali Bo'ldi. tish yormagan, ha. Hali tish yormabdi. Bozorimiz nima dedi? Bozor 14 so'rayapti. 14 Ha, bermayapsiz. bermayapti. Nechi bo'lsa berasiz oxiri? 14 dan oshsa beraveradi. 14 dan oshsa berasiz. Dehqonchilikmi olib sotar? Dehqonchilik. Qayerda moli? Bozor. G'uzordiki. Izi yo'qmi? Izi yo'q. Izi yo'q. Izi bitta. Izi bitta ekan, G'uzor o'zimizni G'uzorda ho'kizchasi akalar. Narxi qimmatmi, arzon kommentariyada fikrlarni qoldirasizlar. YouTube, Telegram kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Olasidan so'raganlar uchun mana shu alamizda ham bir so'raylikchi, narx navosi qanaqa ekan. Bu nechi pul bo'ldi aka? Assalomu alaykum. Qo'yapmiz, o'rmisiz. Yaxshimisiz? 18 million? 18 deyapmiz. 18 aytilyapti. Aytilyapti. Bozor nima deyapti? Bozor 15 so'rayapti. 15 Ha. bermayapsiz. Yo'q. Nechiga kirgan bu? Endi bir yashar bo'ladi-da endi. Endi bir yashar bo'ladi. ha? Shunday. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Qayerda moli? Kalin jonmiz. Jonbiz. Izi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Bitta ekan. Nomer qo'ymaymizmi? Qo'ying. Qo'ying, ayting. 88lik. Aha. 83 32 37. Agar Qaysi kanal? Chorva City. Agar sotilmay qolsa, bemalol telefon qilaverasizlar akalar. Xo'sh akalar, kattaroqlarini ham bir narxiga qiziqamiz. Alamizda narxi nechi pul? Tepmaydimi o'zi? Xo'p, assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Nechi pul ekan bu? 30 million kami bor. Necha yashar bu? 2 yashar. Bozor nima dedi? 24 qildi, bermadingiz. Nechi pul mo'ljal? 25 million bo'lsa beraman deyapti. Mana ho'kizchamiz. Ya o'zini nima qilamiz? Mana o'zini ham ko'rsin. Qayerda mol aka? Qora tikan. Nomeringizni qo'yasizmi, yo'qmi? Nomer. Yo'q, shart. Shart emasmi bo'ldi? Xullas kalom, narx-navo shunaqa akalar. Like bosib do'stlarga tashlab qo'yish esdan chiqmasin. Navbatdagi buqamizni bir ko'rsatamiz, narx-navosini so'raymiz akalar. Like bosib do'stlarga tashlab qo'yish esdan chiqmasin. Xo'sh, bu savdo bo'lyaptimi aka? Nechi pul bo'lyapti bu aka? 35 million aytilyapti. Bozor nima deyapti? Bozor bu yoqlar 28 so'rab turibdi. Bu yoqlar 28 bermayapsizmi? Ha. Nechi bo'lsa berasiz? 30 dan oshsa beramiz. 30 dan oshsa berasiz. Necha yosh bu? Bu hali 1,5 yashar buzovcha. Bir yoshdan o'tdi. 1 yoshdan o'tibdi. Siz da olib qo'ying. Mana narx-navolar akalar. Like bosib tashlab qo'yasizlar do'stlarga. Telegramda ham bemalol oldi sotdi qilsanglar bo'ladi, o'tib qo'ysanglar. Bola sigirlarni narx-navosiga qiziqamiz akalar. Mana shu sigirimizni bir narxini so'rab o'tamiz. Bu nechi pul aka? 34 million. Nechinchi bolasi? Uchinchisi. Bozor nechi pul qildi? 27.30 berilmayapti. Ho'kizchami? Yorg'ochimi? Yorg'ochi ekan. Mana narx-navo xona bola sigirlarimizda narx-navosi. Suti qancha? 10 litr. Mana narx-navolar shunaqa akalar. Like bosib do'stlarga tashlab qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat deymiz. Xo'sh akalar, davom etamiz. Ona bola sigirlarni ko'rsatishda. Nechi pul bo'lyapti, nima bo'lyapti? Nechi pul aka aka? Assalomu alaykum. Sizlarmi? 22 deyapti. 22 million. 25 deyapti. Ha, bozor 22 so'rayapti. Nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Erkakmi? Erkak aka, ikkinchi bolasi. Shunday. Qancha suti bor buni? Qancha so'rayapti? 22 so'rayapti. 22 sizlar so'rayapsizlar. O'zlari qancha aytyapti? 20 deyapti. 20. Hech narsa qolmabdi-ku o'zi. Mana o'zi olindimi? Yo'q. Bilan nima o'tib beraman dedi. Ber 700 ming so'm. Ruslan aka. Bering, bering bo'lmasa, bitib qolibdi-ku o'zi. Askarni qo'lda odam bitsin bersang bo'lmaymi? Berdingmi, oldingmi deb. Na. Sen tarafda yurildi og'ay. Bitta gapda qolmadi. Bajir-bajir qo'yamiz. Bering aka shuni, Ruslan aka. Qancha bo'ldi? 22 million 200 so'rayapti. 22 million 200. Hech narsa qolmabdi-ku o'zi. Chorva seti. Bitmaydiganday videomiz cho'zilib boryapti. Xo'p, akalar, davom etamiz. Ona bola sigirlarni ko'rsatishda. Nechi pul bo'ldi bu? Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Charchab. Salom. Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Yaxshi. Qancha bo'ldi To'lqin aka bu? 30 deyapmiz, 25, 25,5 bo'lyapti savdosi. Savdosi 25, 25,5. 30 aytilyapti. Nechinchi 30? Nechinchi bolasi? 4-chi bolasi, bolasi urg'ochi. Bolasi urg'ochi, 4-chi bola. Yeb ichishi Garantiya. Garantiya. 8-10 litr suti bor. 8-10 litr suti bor. Mana o'zimiz mahalladan ekan akamiz. Narx-navo shunaqa. Narxi qimmat, arzon kommentariya bemalol yozishinglar mumkin. Agar sotilmay qolsa, nomerini oxiriga pastga yozib qo'yamiz. Mana shu joyda ham bitta juda katta eganmi? Ona bola sigirni narxiga qiziqamiz, nechi pul, nima holat. Bolasi ham katta ekan. Bu zoti boshqachami? Bu nechi pul aka aka? Assalomu alaykum. 35 million aytilyapti. Bozor nima deydi? Bozor har xil aka. Bozor har xil qilyapti. 7 ham qilyapti, 28 ham qilyapti. Bu zoti boshqachami? Juda bir yo'g'on yeriga ekan, bolasi ham, o'zi ham. Zotlarda. Nechinchi bolasi? 5-chi. 5-chi. Mo'ljal qanday oxiri beradigan narxingiz? Mo'ljal xudo biladi, savdo bog'liq. Ko'targan, ha? Ha, savdo. Yeb ichish sutlari qanday? Garantiya. Sutini zo'r. Sutlari ham zo'r. Xo'p, shunaqangi narx-navolar akalar. Xo'p, akalar davom etamiz. Ona bola sigirlarni narxini so'rashda davom etaveramiz. Sizlar layklarni bosib, fikrlarni kommentariyada yozaversanglar, biz chiqarishda davom etaveramiz har bozor. Bu nechi pul ekan aka? Ha, to'lqin 30 million aytyapti ekan akamiz, kami bor ekan. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. Bozor nechi pul qildi? Bozor 27 so'rayapti. 27 bozor so'rabdi, berilmabdi. Ho'kizchaga bolasi shoxi uzun ekan lekin. Akalar, endi faqat tanalarni, kattaroqlarini ko'rsatamiz, tug'maganlarini. Aka nechi pul ekan bu? Assalomu alaykum. 22 deyapmiz. 22 million so'ralyapti. Tug'maganmi? 8 oylik. 8 oylik bo'g'oz. Bozor nima dedi? Bozor 18 17,5 so'rayapti. Bermayapsiz. Bermayapti. Mo'ljal qanday? Mo'ljal 19. 19. Narx-navosi shunaqa akalar, mo'ljalda aytib o'tishdi 8 oylik bo'g'oz ekan. Aytamiz, buni ham narxini so'raymiz akalar. Bu nechi pul bo'ldi ola aka? Assalomu alaykum. 18 million. Bozor nima qildi? Bozor 15 million so'rayapti. 15 million bozor so'rabdi, 18 aytilyapti. Tug'magan a? Bo'g'oz emasmi? Qisir. Narxi qimmatmi, arzonmi akalar? Yozaverasizlar. Davom etamiz. Tanalarni ko'rsatishda. Bu nechi pul bo'ldi? Salom. 16 million. Bozor nechi pul qildi aka? 15 million. 15 million. Bo'g'oz emasmi? Necha yosh bu? Hali 1,5 yoshga to'lyapti. Endi 1,5 yoshga to'lyapti ekan. Mana irg'ochi tanamizda narx-navosi. Davom etamiz akalar, yana tanalarni ko'rsatishda. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi pul ekan bu? Qancha? 17 deyapti. 17 million. Bozor nechi pul qildi aka? Bozor har xil qilyapti. Necha yosh bu? Birdan o'tdi. Birdan o'tibdi. Arg'ochimiz. Bunisi-chi? 17 dedingizmi? 17 million. 15 bozor qildi. Qayerda mol aka? Qamay. Izi yo'qmi? Yo'q. Dona. Narx-navo shunaqa akalar. Bozor 15, 17 aytib turishdi. Xo'p, akalar davom etamiz. Mana shu tanalarni ham bir so'rab o'tamiz, nechi pul nima. Assalomu alaykum. Yaxshimiz aka, nechi pul ekan bular? Ular 12 milliondan deyapmiz kam. 12 milliondan aytilyapti, kami bor. Bozor nima dedi? Bozor har xil, 11,5. Qildi. Nechidan berasiz endi? Bilmasam endi. Izi bormi? 23 bersa ikkovini. Ikkalasini 23 bersa berasiz. Izi bormi yo'qmi? Izi ham bor. Nomeringizni berib qo'ysangiz. 94lik 94 524 524 0343. 0343 nomeri. Manzil qayer? To'qboy, Qamashi To'qboy. Narx-navo shunaqa akalar, bugungi holat. Aramizda kattaroqlarini ko'rsatdik, endi kichikroq variantlarini ham bir qator so'rab o'tamiz. Assalomu alaykum, tog'a, yaxshimisiz? Nechi pul aka? Ular 10dan aka. 10 milliondan so'ralyapti. U yo'q, 10 milliondan biz 90dan so'rayapti, 18 so'rayapti ikkovini bir yerda. Ikkalasini 9dan so'radi. 9dan so'radi ya. Bermadingiz. Bermadim men. ya. Nechi pul bo'lsa berasiz endi? Ikkovini 19 bo'lsa beraman dedim. Ikkalasi 19 bo'lsa berasiz. Iya. Dehqonchilikmi? Yo'q, dehqonchilik emas, Tirikchilikmi? tirikchilik aka. Tirikchilik, a? Tirikchilik. Izi bormi bular? Ha, izi ko'p. Nomeringizni qo'ysak. Qo'ya ber nomer farqi Ayting. yo'q. 50lik. 50lik Ha. Ayting. 221 Aha. 60 68. 60 68. Manzilimiz qayer? Chiroqchi. Chiroqchi. Mana. Like bosib tashlab qo'yaverasizlar. Davom etamiz. Endi yana ham kichikroqlarni ham so'raveramiz. Tanashamiz. Qancha so'radik tog'a buni narxi? U kishiniki u. Ya narxini aytib qo'ying bo'ldi. Olyapti 8 million. 8 million so'rayapti ekan tog'a, olaman deb. Bermayapti. Nima deysizlar, arziydimi yo'qmi? Narxiga. Shu ikkalasini bir narxini so'raylikchi, nechi pul bo'libdi? Nechi pul bo'ldi aka bular? Qancha? 29,5. 29,5. Xullas bozorda akalar bir-birini shunaqangi uni ko'rsat, buni ko'rsat. Shunaqa variant ko'p qilishar ekan. Nechi pul bo'ldi bular aka? 7 dan. 7 milliondan mana.